Assalomu alaykum sport muxlislari. O'tgan gal Kabir yo'nalishdagi musobaqada o'zimiz ishtirok qilganmiz. Bu gal endi Kabir musobaqasini birgalikda tashkil qilib, mana musobaqani o'tkazyapmiz. Xudo xolisa juda nufuzli, juda chiroyli o'tadi musobaqamiz. Yaxshi sportchilar, muxlislarni jalb qilish. Xudo xolisa hamma janglar juda esda qolarli, juda chiroyli bo'lib o'tadi. Sherzod Mamazulumov jangi, Bobur Tagiyev jangi, xo'rsa shu 10 ta jang hammasi respublikamizning eng kuchli kabir sportchilari, ustalari. Xudo xolisa juda kuchli kuchli musobaqa bo'ladi. Chiroyli janglarni anaqas Sher Mamazulunov bilan avvalgi suhbatimizda aytgandiki, o'sha siz jang qilgan kechaga aynan Sher Mamazulunovni taklif qilgan ekansiz, lekin u qaysidir sabablarga kela olmagan. Bu safargi taklifni ham siz berdingizmi? Bu safar ham taklifni men berdim. Chunki bu sportchimiz juda kuchli sportchi. Juda qattiq mehnatla qildi. Qiyinchiliklarni ham, rostakamlarini ko'rgan. Endi xudo xolisa mana yurtimizda Toshkentda bo'lib o'tadigan musobaqada o'zini ko'rsatib, ilk jangi o'zini ko'rsatib, o'zini yengi muxlislarini orttirib, qovursa O'zbekistonimizni bu Sherzod bizning chempionimizni ko'rib tanish kerak. Bu juda yaxshi bola, yaxshi sportchi, qiyinchiliklarni ko'rgan. Lekin sportdan chiqib ketmagan, sportni tashlab ketmagan, oxirgacha kurashib chempion bo'lgan bolalar. Bu bolani yoshlarimizni ko'rib, bundan motivatsiya olishligi kerak. Qanaqadir qiyinchiliklarga duch kelganda sportni tashlab chiqib ketmadi. Qiyinchiliklarni yutdi. Jahon chempioni bo'ldi. Bu malades, xudo xolisa yoshlarimizni bundan o'rnak olishsin. Tashkilotchilik borasida qanday jang mobaynida yoki jang kechasida qanday syurprizlar bo'lishi mumkin? Qaysidir ma'noda siz ham tashkilotchilardan birisiz. Endi hamma syurprizlarni hammasini o'sha kuni ko'rasizlar. Juda chiroyli o'tadi. Rahmat. Chiroyli tarzda o'tishiga tilakdoshmiz. Navbatdagi suhbatdoshimiz 24 yanvar kuni 2-chi markaziy jangda ringga ko'tariladigan Bobur Tagiyev bo'ladi. Boburning jang avvalidagi fikrlari albatta muxlislar uchun qiziq bo'lishi turgan gap. Demak, Bobur, jangga bo'lgan tayyorgarlik, jangga bo'lgan munosabatingiz haqida. Xudo xolasa shu 24-chida bo'lib o'tadigan musobaqada raqibim Turkiyadan. Turkiyalik nima u? Turkiyalik jangchi. Shu ishim bo'yicha yaxshi jang deydi. Birinchi nomer Turkiyada. Tayyorgarlik qanday bo'ldi? Shunday tayyorgarlik yaxshi. Qo'ldan kelgan tayyorgarlik ko'rdim. Endi xudo xolasa mani uyim bu. O'zbekistonda mani yurtimda bo'lgan uchun bu mani ancha kuch bo'ladi. Motivatsiya beradi. Motivatsiya beradi. Bu yurtimda men juda ham kam urushaman. Bu mana bu ancha vaqtdan keyin shu o'zimning yurtimda urushibman jang. Ilk jangingizmi O'zbekistonda yoki? Ya 2012-yil urushganman O'zbekistonda. Professionalda, ha. U payt 2012-yil poluprofessional bo'lganman. Qani siz asosan Muay Thai'da professional yo'nalishda janglar olib borgansiz. Anglashmasam. Ya, Muay Thai'da. Kabir yo'nalishidagi nechinchi jangingiz? Kabir yo'nalishida birinchi jangim. Yo'q. Birinchi jangim ha. Kabir yo'nalishida O'zbekistonda birinchi jangim. O'zbekistonda birinchi jangim Kabir yo'nalishida. Xudo xolasa yurtimda bo'lgani uchun nima deyshadi, yurtingizda bo'lgandan keyin to'rtta devor ham kuch beradi. Shuning yarasha men xursand. Xudo xolasa oldinda yaxshi jang bo'ladi. Faqat Qozog'istondagi o'sha muammoli jangingiz sizga salbiy jihatdan ta'sir ko'rsatmadimi? Qozog'istondagi jang, ha, ana shu oxirdagi mana shu nima deysam u, nedorozumenie. Muammoli vaziyat. Ha, muammoli vaziyatdagi narsa menga undan ham kuchliroq kuch beribdi. Aksincha undan ham ko'proq kuch beribdi. Men xohlardimki
dakazat qilishi. Kuchli ekanligingizni isbotlashga harakat qildim. Yo, kuchli ekanligim emas, endi bu ring aka. Endi xudo xohlasa qo'ldan kelgancha chiroyli bo'y o'tkaramiz. O'sha Qozog'istonlik raqibingiz bilan revansh tashkil qilish masalalari gap-so'z bo'lgan. Bu borada qanday revansh tashkil qilamiz? 2021-yil tashkil qilamiz degan revansh. Endi shu Bushido organizatsiyasi agar tashkil qilsa, revansh jangi bo'ladi. Bushido Qozog'iston. Bushido Qozog'iston, ha. Qozog'istonda bo'ladimi? Qozog'istonda bo'ladi. Men xohlardim, mana uyim, men shu O'zbekistonga chaqirsang bo'ladi. Men xohlardim o'sha uyida yutqazdim, uyida yutib kelish xohlayman. Xudo xohlasa, kuch bilan Xudoning xohishi bilan yutib kelaman inshaalloh. Bobur, omad. Rahmat. Albatta g'alaba qozonishingizga tilakdoshmiz. Sog' bo'ling.